Assalomu alaykum, kanalimizning qadrdon muxlislari. Bugungi mavzumiz karam suvining foydasi haqida. Har qanday bosh og'rig'ida karam bargi yordam berishi mumkin. Karam suvi kaliy ionlariga boy. Ushbu mikroelement tomir va mushaklar tonusini yaxshilashga yordam beradi. Bu esa o'z navbatida og'riqdan xalos bo'lishga olib keladi. Muolajani boshlashdan avval bargni biroz izg'ilang yoki har joyini tilib qo'ying. Shunda karam shirasi chiqadi, so'ng uni peshana, chakka va boshning boshqa sohalariga qo'yib mahkam ushlab turing. Barg yaxshi turishi uchun ro'mol o'rab oling. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.